Oziga qilmas qanoat, ko'piga to'ymas odam. Har kuni noz ne'mat ichra shukrini aytmas odam. Tan sihatlik qadrini-yu tinchlikda o'tgan bir damin bu saodatman hayotin qadriga yetmas odam. Omadu davlat so'rar Alloh taolodan mudom. Bersa davlat birla baxtin to'yganin bilmas odam. O'ziga qo'ygay bino hech kimsani qilmas pisand. Bu sinov dunyo erur kim aqliga kelmas odam. Na qarindosh, na qadrdon holidan hol so'rmagay. Oqibat birla vafoni qimmatin bilmas odam. Ota ona ruhini shod aylamakni o'rniga o'ylagay ishrat zinosin xotira qilmas odam. Qo'l oyog'idin kuch ketib keksayib qolganda ham qo'ymagay sajdaga boshin tavbani bilmas odam. Din diyonat oqibatdan ma'rifat qilsa fozil, ensasi qotgay o'shaldam e'tibor qilmas odam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.